Doimiy xursandchilik. Kilian Mbappe haqida 100 ta fakt. Qani, ketdik. Ismi Kilian, familiyasi Mbappe. 1998-yil 20-dekabrda Fransiyaning Bondi shahrida tug'ilgan. Bo'yi 178 sm, og'irligi 73 kg. Ampulasi hujumchi, laqabi Donatello. Fransuz, ingliz, ispan va arab tillarida gaplasha oladi. 6 yoshida fleyta chalishni o'rgangan. Sportchilar oilasida tug'ilgan. Otasi futbol murabbiyi bo'lgan. Onasi esa gandbolchi. Ukasi Itan Mbappe ham futbolchi. Futbol o'ynashni 4 yoshida boshlagan. Yoshligida Chelsea Mbappeni sotib olishni xohlamagan. 6 yoshida esa Bondi jamoasida o'ynagan. 11 yoshida Fransiya akademiyasiga qabul qilingan. 14 yoshida Real Madridga qo'shilishiga oz qolgan. Keyinchalik Monaco akademiyasiga o'tgan. 16 yoshida professional debyut qilgan. 2017-yilda Monaco bilan Liga 1 chempioni bo'lgan va shu yilning o'zida PSG ga 180 million yevro evaziga o'tgan. 19 yoshida jahon chempioni bo'lgan. 2018-yilda Golden Boy mukofotini oldi. Jahon chempionatidagi daromadini xayriyaga sarflagan. 2019-yilda Liga 1 ning eng yaxshi futbolchisi deb topilgan. Shu vaqtgacha Chempionlar Ligasini yutolmagan. Messi va Neymar bilan trio bo'lishgan. Eng yaxshi ko'rgan o'yinchisi Ronaldo. Ronaldoning rasmlaridan kolleksiya qilgan. Jahon chempionatida to'purar bo'lgan va finalda hat-trick qayd etgan. 2023-yildan beri Fransiya terma jamoasi sardori hisoblanadi. Maxsus gol nishonlash jesti bor va uni ukasi o'rgatgan. PSG safida 200 dan ortiq gol urgan. 2021-yilda Liga 1dagi eng yaxshi futbolchi deb topilgan. Fransiya terma jamoasida 50 dan ortiq gol urgan. Uning eng yaxshi kuchi tezligi va driblingi. Ikkala oyog'i bilan ham gol ura oladi. Bosh bilan yaxshi o'ynolmaydi. Karyerasi davomida jarima zarbasidan bitta gol urgan. PSG tarixidagi eng yaxshi to'p urar bo'lgan. FIFA yulduzlar jamoasiga bir necha bor kiritilgan. FIFA tomonidan yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lgan. UEFA Chempionlar Ligasida 100 dan ortiq o'yin o'tkazgan. Eng yaqin do'sti Ashraf Hakimi. Euro 2024 da burnidan jarohat olgan va maska taqib o'ynashga majbur bo'lgan. Tatuirovka qildirmaydi. Nike brendi bilan shartnoma imzolagan. Shartnomaning davomiyligi esa 10 yil. 2024-yilda Real Madrid safiga qo'shilgan. Transfer esa tekinga amalga oshgan. Tanishtiruv marosimi Ronaldonikidek bo'lgan. 2018-yilda o'zining YouTube kanalini ochgan. YouTube kanalida hozirda 1 million 200 mingdan ortiq obunachisi mavjud. Fransiya bilan Millatlar Ligasi chempioni bo'lgan. Makron bilan birga tushlik qilishgan. LeBron Jamesni yaxshi ko'radi. 8 ta juda qimmat mashinaga ega. Real Madridga kelganida klub BMW sovg'a qilgan. Sevimli taomi italyan karbonasi. 2020-yilda sochini ko'kka bo'yagan, chunki ko'k rangni yoqtiradi. Instagramida 125 millionga yaqin obunachisi bor va 1391 ta post joylagan. PlayStation o'ynashni yaxshi ko'radi. Eng yaxshi ko'rgan hayvoni it. Yoshligidan tarjimon bo'lishni xohlagan. FIFA 21 o'yini muqovasiga chiqqan. Bolaligida ota-onasi televizor tomosha qilishga ruxsat bermagan. NBA o'yinchilaridan ham balandroq sakray oladi. 9 soat uxlaydi. Kuniga 3000 kaloriyali dietada yuradi. Kan klubining 80% aksiyalarini sotib olgan. Iyun oyida boshidagi og'riq sababli 5 kilogramm vazn yo'qotdi va Real Madrid bilan klublar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok etolmayapti. Mbappe PSJni axloqiy tazyiqda ayblab sudga bergan. Do'stlar, Telegram kanalimizda yana bir